Aynıyatlarını ispatlayın. Aynıyat deganda biz şunda teyinlikki bu alfanın ihtiyari, aniqlanış sohasına olingan ihtiyari alfada mana bu teyinlik bajariladi. Aynıyatlarını ispatlaş için qanday usullardan faydalanamiz? Masalan A teng B. Umuman A teng B aynıyatını ispatlayın degan misallar bo'ladigan bo'lsa biz quyidagi usullardan faydalanishimiz mumkin. Birinchisi, chap tomonni olamizda uni shakl almashtiramiz. Teng kuchli shakllar almashtirish yordamida undan A1 ifodani hosil qilamiz, undan A2 ifodani hosil qilamiz va hokazo va nihoyat oxirida B ga teng ekanligini ko'rsatamiz. Shundan A teng B ekanligi kelib chiqadi. Yoki bo'lmasam o'ng tomondan chap tomonni keltirib chiqaramiz. B ni B1 ga almashtiramiz boshqa ifodaga va nihoyat oxirida A ifodani hosil qilamiz. Yoki bo'lmasam 3-chi hol har ikkalasidan bir xil ifodani hosil qilishimiz mumkin. Masalan A teng A1 teng va hokazo oxirida C degan ifoda hosil qilamiz. O'ng tomondan B teng B1 teng va hokazo teng C degan ifodani hosil qilamiz va bu yerdan A B ga teng degan xulosaga kelamiz. Chunki ikkala tomonda ham C ga teng bo'ldi. A B ga teng degan mana bu aynıyatni isbotlagan bo'lamiz. Yoki bo'lmasam 4-chisi A teng B ni teng kuchli almashtirishlar yordamida shakl almashtirib boramiz. Masalan, ikkala tomoniga bir xil sonni ko'paytiramiz yoki bir xil songa bo'lamiz yoki bo'lmasam 0 ga teng bo'lmagan bir xil ifodaga ko'paytirib, bo'lib, teng kuchli almashtirishlar yordamida bundan A1 teng B1 va hokazo oxirida bir xil ifodaga kelamiz. Almashtirishlar yordamida demak, C teng C degan bir aynıyatga kelamiz. Xo'p, masalan birinchisini ko'raylik. Birinchisida mana o'ng tomon o'zi juda ham sodda. Demak, chap tomondan biz o'ng tomonni keltirib chiqaramiz. Bu yerda mana birinchi yo'ldan foydalanamiz. Chap tomonni o'zgartirib, va oxirida mana minus 1 ni hosil qilamiz. Xo'p, masalani ichiga o'tamiz. Bu yerda sinusning kubi minus kosinusning kubi. A kub minus b kub formuladan foydalanamiz. Bu holda shu birinchi kasr quyidagiga teng bo'ladi. Teng sinus alfa minus kosinus alfa. Demak a kub minus b kub formulaga ko'ra, qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra biz ko'paytiruvchilarga ajratyapmiz. Sinus kvadrat alfa plus sinus alfa kosinus alfa plus kosinus kvadrat alfa taqsim kosinus alfa minus sinus alfa. Endi soddalashtiramiz. Mana birinchi ikkitasini qisqartirish mumkin. Faqat e'tibor beraylik, o'rni almashgan ekan. Sinus alfa, kosinus alfa. Bu yerda avval kosinus, keyin sinus. O'rtada minus bo'lganligi sababli qisqartirsak, minus 1 qoladi. Bularni qisqartirgandan keyin. Teng sinus kvadrat qo'shib kosinus kvadrat 1 ga teng. Demak, minus 1 qo'shib sinus alfa, kosinus alfa. Mana bu ifodaga teng. Shunday qilib birinchi kasr mana bu ifodaga teng ekan. Ha, endi mana bu chap tomonni olaman. Chap tomon bu holda shu ifoda qo'shuv sinus alfa kosinus alfa bo'ladi. Qavslarni ochsak, minus mana bu bilan bir-birini yo'qotadi, minus 1 qoladi. Minus 1 qoladi. Shunday qilib mana bu ifoda minus 1 ga teng ekan. Demak bu tenglik aynıyat ekan. Ya'ni alfaning o'sha tenglikni aniqlanish sohasida ham mahraz 0 ga teng bo'lmaydigan ixtiyoriy qiymatida bu tenglik bajarilar ekan. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. Aynıyatni isbotlang. Dastlab bu yerda biz umumiy mahrajga keltiraylik. Bunga tegmay turaylik hozircha. Birinchi ikkita kasrni soddalashtiramiz. Teng umumiy mahraj ikkalasini ko'paytirmasdan mana bu yerdan yozaman 1 plus kosinus alfa 1 minus kosinus alfa buni bunga ko'paytiramiz kosinus alfa minus kosinus kvadrat alfa buni bunga ko'paytiramiz minus kosinus alfa minus kosinus kvadrat alfaga. Xo'p,
Bunga tegmay turamiz. Hozircha buni soddalashtirib olaylik. Teng kosinus alfa minus kosinus alfa 0 bo'ladi. Mana bu ikkitasi minus 2 kosinus kvadrat alfa ga teng bo'ladi. Mahraji a plus b, bu yerda ham a minus b formuladan foydalanadigan bo'lsak 1 minus kosinus kvadrat alfa hosil bo'ladi. 1 ning kvadrati 1 ga teng deb qilib soddalashtirib yozamiz. Bu ham teng 1 minus kosinus kvadrat alfa sinus kvadrat alfa ga teng. Demak suratida minus minusni oldiga chiqarib yozamiz. 2 kosinus kvadrat alfa. Ha bu minus 2 kosinus kvadrat taqsim sinus kvadrat katangens kvadrat ga teng. Katangens kvadrat alfa. Ha bu yerda ham katangens kvadrat alfa. Demak bu ikkitasini qo'shsak, ya'ni bunga buni qo'shsak 0 bo'ladi. Javob 0 ekan. Demak aynan isbotlandi. 0 ga tengligi ko'rsatildi. Ya'ni chap tomonni almashtirib biz 0 ni hosil qildik. Navbatdagi misol, 3-chi misolga o'tamiz. Yana o'ng tomon sodda ko'rinishda. Shu sababli biz tenglikning chap tomonini olamizda, uni almashtirib o'ng tomonni hosil qilishga harakat qilamiz. Xo'p, bu yerda tangens alfa. Tangensning o'rniga biz sinus taqsim kosinus deb yozamiz. Demak, kosinus alfa ko'paytiruv sinus alfa taqsim kosinus alfa. Qo'shuv. 1 taqsim tangens alfa katangens alfaga teng. Mana bu demak. Kosinus alfa ko'paytiruv katangens alfaga teng deb yozishimiz mumkin. Katangensni ham men kosinus alfa bo'lsa sinus deb yozaman. Kosinus alfa ko'paytiruv kosinus kvadrat kosinus alfa taqsim sinus alfa. Demak chap tomon mana bu ifodaga teng bo'ldi. Endi soddalashtiramiz. Kosinus alfa kosinus alfa. Bu yerda sinus alfa qoladi. Kosinus kvadrat alfa taqsim sinus alfa. Endi bularni umumiy mahrajga keltiramiz. Sinus ko'paytiruv sinus. Sinus kvadrat alfa qo'shib kosinus kvadrat alfa taqsim sinus alfa. Surati 1 ga teng 1 taqsim sinus alfani hosil qilamiz. Demak mana bu ifoda 1 taqsim sinus alfaga teng ekan. Va nihoyat 4-chi misolga o'tamiz. Xo'p, bu yerda proporsiyadan foydalanaylik. Ya'ni a taqsim b teng s taqsim d ni o'rniga demak a d ko'paytiruv b s deb yozsak bo'laveradi. Demak buni o'rniga biz mana buni ko'rsatamiz. Buni demak 1 minus sinusni 1 plus sinusga ko'paytirsak 1 minus sinus alfa 1 plus sinus alfa teng kosinus kvadrat alfa. Demak mana bu tenglikni o'rniga biz mana bu tenglikni ko'rsatamiz. Yerda a minus b a plus b qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra bu 1 minus sinus kvadrat alfaga teng. Teng kosinus kvadrat alfa. 1 minus sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfaga teng. Kosinus kvadrat alfa. Demak bu tenglik doim bajariladi. Demak mana bu tenglik ayniyat ekan.